Yo, hamma salom bo'lsin, sizlar bilan men Stefan. Bolalar, bu videoda biz boy va kambag'al videosini olamiz. Qani bo'lmasa, boy aka, siz gapiringchi bir. Assalomu alaykum, obunachilar. Bugun sizlarga biz boy va kambag'al videosini taqdim etamiz. Let's go. Bo'lmasa birinchi ssenariyga let's go Ketdik. bo'lamiz. Ketdik, uyingga yo'qol. Boshla, yoqmadi o'zingga. Da. Давай, 1 2 3, bolalar. Bolalar, qani ishimni qilaychi men. Birinchi bo'lib har doim мусор cherakni qarayman, qaranglar, hattoki hech narsam yo'q. Ye, boy aka ko'chib kelibdi. Yuringlarchi, oldiga borib ko'raylik. Ketdik, ketdik. Ketdik. Boy aka, Ha, kimsan sen? Assalomu alaykum, boy aka. Men Vaalaykum бомж edim. Ismim Stefan. Бомж. Boy aka, uzr, uzr. Sizda ish bormi? Iltimos aka, ish Ish bor. bering. Lattang bormi? O'yinlarimni ortasan. Hop, rahmat. Kiraveraymi? Kir. Pul berasizmi? Давай, nima beray? Bitta iPhone 17 bilan bitta olmos berasiz. Давай. Sen arzib tur. Men arzib Xonamga kirma, o'ldiraman keyin seni. Hop. Qani artyapman, artyapman. Hozir men ish qilishim kerak. Borib kelay ishimga. Hop. Qani bu xonalarda ham, bu tomonlarda ham ko'raylikchi. Hop, kirmayman. Men bu xona ikkita xonaga kirma. Hop, hech qachon Men kirmayman. bitta eshikli xonaga kir, tushundingmi? Hop. Keyin kelganimdan keyin pulingni beraman. Bolalar, bolalar, nimagadir bu yer, bu boy aka bu yoqqa kirma deyapti. Bolalar, qani kelib ko'ramiz. Bu yoqda hech narsa yo'q-ku. Qani gilamlarni sindirib ko'raylikchi. Hech narsa yo'q. Qani bolalar kiraylikchi. Бомж, qayerdasan? Ye, bola, qochinglar, qochinglar. Artyapsanmi? Ha, artib o'tiribman, artib o'tiribman. Artib o'tiribman. Boy aka, pulimni berasizmi? Artib bo'ldingmi? Ha, artib bo'ldim, artib bo'ldim. Hozir. Ha. Qani 17? Ana tilla rangida. 17. Rahmat. Ey. Stop, stop, брат. Hozir sizda xatolik bor. Sizda xatolik bor. Mana bu yerga iPhone 17 Pro Max deb yozamiz. I bo'lmas ekan. Qani endi mana. Ye, bo'lmas ekan. Bo'lmaydi 16 unaqa. E, bo'lmadi, bo'ldi. Брат, endi telefonim bor. Menda dahshat. Endi xonalarni yig'ishtirib chiqaman. Yo'q, kirma bu yoqqa. O'ldiraveraman seni. Hop. Unda bolalar, endi uyimizga boraylik, qani. Yaxshi. Hop. Yana seni telefon qilmoqchiman. Kir bu yoqqa. Hop. O, To'g'ri. rahmat, rahmat. Rahmat. Ochyapmisan? Qornim och edi-da, boy aka, qornim och edi, kechirasiz, kechirasiz. Bo'ldi. Kechirasiz. Nega kirding? Qo'lni gapirish kerak. Gapir, gapir. U yerda nima bor edi, men ko'ravermadim. Nima bor edi? Sen Bola, qochish kerak. Boy aka hozir bizni o'ldiradi. Бомж, yo'qol. Kirmang, boy aka, kirmang. Bolalar, endi, короче, men u yerda nimadirni ko'rib qoldim. O'ylashimcha, u yerda sirli joy bor edi. Agar sizlar ham ko'rgan bo'lsanglar, men ularni men albatta borishim kerak. Bolalar, sizlarga men ko'rsatadigan narsam bor edi. Meni ham shunaqa sirli joyim bor, mana. Ko'ryapsizlarmi? Shunaqasiga qilamanda, buni boy aka bilmaydi. Men bu yoqqa boy akadan o'g'irlagan narsalarimni solib qo'yardim. Hozir o'g'irlamadim hech narsa. Просто boy aka yangi ko'chib kelganiga men bilmayman uni nimalari bor. Ana boy aka turibdi. Men bugun kechki payt uni uyiga bostirib ketaman. Sen nima deyapsan? Nimadir deganday bo'lding. U meni ko'rmagan bo'lishi kerak. Men mana bu yerda ish qilib o'tirgandek bo'laman. Sen qayerdan chiqding o'tga? Tan tan tan, qani o'tlarni tozalaylikchi. Ya boy aka, qalaysiz, yaxshimisiz? Men o'tlarni Sen tozalayotgandim. uyingda nima qilding o'ya? Boy, men hech narsa qilmadim, boy aka. Men oynalarni artayotgandim, hammasini artib qo'ydimda просто. Boy aka, to'xtang, men sizga olmos beraman, siz menga ovqat berasizmi? Uyimga ketdik. Ketdik, ketdik. Ovqating bor-ku. Qani bolalar. Bolalar, endi men boy akadan yashirib boyagi sirli joyga kiraman. Boy aka faqat bilmashi kerak. Qani, bu yoqqa kirib ko'raylikchi. Boy aka, mana. Bolalar, menda shunaqa narsalar bor. Yo'q. Qani, boy aka, ovqat berasizmi, yo'qmi? Ye, cho'chqani go'shti harom narsa yemayman Cho'chqani men. go'shtini. Harom narsa yemayman men. Meni aldirmaysiz. Mayli, steyk ye. Mayli, bering, bering. Cho'chqani go'shtimi bu? Endi bo'lsani. Mana. Oling. Menga bunaqa harom narsa kerak emas. Cho'chqa go'shtimi bu? Mayli, boy aka, boring, charchab Pechenye. qolasiz. Boy aka, boring, Mana. Meni steykimni olib qo'yibsiz, ey. Bering, qaytaring, давай, men sizga pulini berdim. Mana senga. Bo'ldi, boring, uxlang, men ham Ololmasang. Ye, bola щедрый ekan-ku, bola. Bola, ko'rgan bo'lsalar, men mana shunaqa narsalar olib oldim. Bundan nima qilishni bilmayman lekin men. Shu ovqatga ham сразу yo'g'iramiz, chunki meni qornim och. Bolalar, men hozir сразу kiramanda, boy aka uxlayotgan payti, men boy aka uxlayapti shekilli, hozir uxlayotganda, nima qilyapti boy aka? Jinnimi? Давай, bolalar, boy aka joyiga kirib ko'ramiz. Aka, siz bilmagansiz. Qani? Ye, mana uxlayapti ekan, bolalar. Biz kirib ko'ramiz, qani. O, boy aka uyg'onyaptimi? Yo'q, uyg'onmayapti hali. Biz bu yerda narsalarni olaylik. Ye, kamon bor ekan, kamonni olish kerak, bolalar. Ozgincha o'q bilan olaman va ketish kerak, ketish. Ha, ochilmayapti. Qochish kerak. Boyga ko'rmash kerak. Qochish kerak. Yopib o'tirmaymiz. Qoch. Boyga turib qolmasdan qochib olishimiz kerak, bolalar, biz. Voy, men bunkerimni kim ochdi? Ye. Bo'lmash. Bo'lmash. Bu yoqqa Boy. Assalomu alaykum, boy aka, qalaysiz? Nima bo'ldi? Sen meni bunkerimdan nima qilding? Bunkeringizda nima qildim? Hech narsa qilmadim men. Ha, nima qilyapsan sen bunkerimda? Hech narsa. Nega kim ochdi? Yo, men emas. A, anu ochgan. U ana yerda qo'y. Qo'y ochgan, oppoq. Qo'y qayerdan ochadi? O, negr qo'y, u aqli ishlaydi negrlarda. Qayerdan ishlaydi negrlar rohi negr bo'lsa? Yo, ularda aqli ishlaydi, boy aka, mayli, siz uyingizda turavering, kelmang bu yoqqa. Kelmang. Kelmang bu yoqqa, yo'qoling. O'sha negrni o'ldirib. Yo'q, bola, ular men aldadim uni. Ular даже kelyapti, ketdi u. Qani, bolalar, qani? Qani, endi biz negr qo'yni qidirib yuribdi, men aldagandim uni. Negr qo'y qayerda, bo'lmish? Bilmadim, boy aka, bilmadim. Qochish kerak. Qoch, qoch, boshqa joydan qoch. Qoch. Qochish kerak, qochish kerak, qoch, qoch, qoch bo'lmayapti, bolalar. Ana boy aka, endi boy akaga prank qilib kelamiz, ketdik. Sen nima qilyapsan? Boy aka, ana uni qarangda. Orqangizga qarang. Ko'rdingizmi, nima bor ekan? Sen Yo'q, men hech narsa qilganim yo'q, boy aka. Ana negr qo'y, to'pini. Ana orqangizda. Ko'rdingizmi negr qo'yni? Sen otganingni ko'rib qoldim-ku. Voy aka, men qilmadim hech narsani. Seni ishoning. o'ldiraman. Yo'q. Yo'q. Bolalar, biz shunaqa ko'p narsasini o'g'irladik. Nima deyapsan? Hech narsa. Voy, tamom. Yo'q. Sen meni bunkerimga kirding. Bolalar, men o'lib qoldim. Demak, video tugadi. Qani boy aka, kengchi bu yoqqa. Kengchi, kengchi. Brat, men sizda hamma narsangizni to'g'ri o'g'irlagan edim. Bunga xafa bo'lmaysiz. Tushunyapsanmi? O, garang. Sen garang deyapsanmi meni? Ha, bila. Hammaga xayr, sizlar bilan Stefan bo'ldi. Bolalar, shu video agar 10 ta like yig'sa, ya'ni 3 tadan ko'p obuna 10 ta like yig'sa, men albatta keyingi videoni chiqazaman. Keyingi videoda o'lim va Boy kambag'alning ikkinchi qismi. Men o'lim va kamon jangi demoqchi edim. Mayli. Boy va kambag'alni ikkinchi qismi chiqadi, сразу obuna bo'lib qo'ying. Men boy akani bir marta uraman. Keyin, брат, peshonasiga bir marta chiritay aka, orzuyimda. Men bo'ldi, yo'qoling. Hammaga xayr, sizlar bilan Stefan bo'ldi. Boy aka meni.